Xo'p, keyingi savolimiz copywriterning asosiy vazifasi nima degan savol berishibdi. Xo'p, copywriterning asosiy vazifasi bu sotuvchi tekstlar, ya'ni sotuvchi maqolalar yozishdan iborat. Xo'p. Marketolog, ya'ni marketologning chiroyli, ya'ni professional copywriteri bo'lmasa, o'zini mahsulotini auditoriyaga to'g'ri yetkazib bera olmaydi. Copywriterning asosiy vazifalari xatosiz, bexato yozish. Veb-saytlar, har xil saytlarga yo maqolalar yozadigan bo'lsak, u yerda ko'cha so'zlarini ishlatish yaratmaydi. Postlar, har xil chiroyli postlarga copywriterning mahorati juda ham kerak bo'ladi. Sababi u yozgan postlarni o'qigan odam sizlarning mahsulotingizni sotib olishiga ancha tezlashtirib beradi. Har bitta marketing agentligining o'zini copywriteri bo'lishi kerak.